Assalomu alaykum, do'stlar. Ham arzon bo'lsin, o'zi zo'r bo'lsin, yilida toza bo'lsin deganlar uchun 2017 yil Spark pulida arzon narxda qo'ydik. Pulini so'ngida aytamiz. Yurgani 196 ming пробег yurib turibdi. Metan gazlari bor. Pozitsiyasi 3 pozitsiya, шаг lar bor ustida. Konditsioner, ABS hammasi ishlab turibdi. Mashinaga гендоверный ham beriladi. Mashina holati zo'r. Краска si bir ikki detalda пятно bor. Oldinda ikki detalda kichkina пятно si bor. Bir крыло, kapotning muyushida. Ha, buning bahosini, do'stlar, 68 million so'm pul aytib turibmiz. 68 dan ham qaytib kelishib beramiz. Solishtirib ko'rib kelib olaverasizlar. Yetmaganda qarashamiz, 10-15 million bo'lsa, bir oy, yarim oy deganday. Kreditga da chiqarsa bo'ladi. Barterlar ham bor. Ustini kelisha olsak, qo'naroq mashinalarimiz bo'lsa, ustini kelishib bilsak, barter ham etamiz. Nomerlarni ekranda qo'yib qo'yamiz. Do'stlar, kanalda yangi bo'lsanglar, obuna bo'linglar, bir layk bosib qo'yinglar. Mashin Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanida turibdi. Kanalda obuna bo'lsanglar, bundan ham arzon mashinalar qo'yishda davom etamiz.